Hammaga salom. Lili kanaliga xush kelibsiz. Bugun men foto albomni ochib ko'rmoqchiman. Yo xudoyim. Men buni birinchi marta ko'rib turibman. Agar yaqindan qarasangiz, buni qanday yaraqayotganini ko'rishingiz mumkin. Xuddi oq olmoslarga o'xshab. Men ochishni boshladim. Okey, ehtiyot bo'lishim kerak. Qani boshladik. Menga juda yoqdi. Juda katta ekan. Bu juda jozibali ekan. O'zim ham bilardim. Taxmin qilib ko'ring, bu nima? VSR tortishish joyi. Buni men qanday ochaman? Bunisi nima bo'ldi? Shunday qilib, juda yoqimtoy. Bu yerda monogramma ham bor. Bunday qilish kimning fikri edi? Juda yaxshi chiqibdi. Taxmin qilingchi, bu nima? Menimcha, allaqachon hamma bilib bo'ldi. Bu qaysi sahnaligini bilasizmi? Siz haqsiz. Bu juda qiyin bo'lgan. Bu juda ham kuchli mashina edi. Qancha qattiq bo'lsa ham men uni urdim. Lekin sinmadi. Bu bilan juda qiziq voqea bo'lgan. Men faqat buni kiyishim kerak bo'lgan. Lekin o'sha payt juda sovuq edi. Men mana shu kamzulni kiyayotgandim. Kamzul aslida o'zimniki edi. Ular tayyor deyishgani uchun uni ustimdan yechdim. Lekin rejissor, nega yechyapsan dedi. Men esa kechirasiz. U menga bunday yaxshi ko'rinayotganimni aytdi. Rejissorga katta rahmat. Shu sababli o'shanda sovqotmasdan rasmga tushdim. Tadam! Okey qizlar. Bu menman. Lekin bu rasmga ancha bo'lgan. Bu meni avvalgi foto albomimda bo'lish kerak edi. Lekin buni behuda ketishni xohlamadim. Bu stikerlardan qilingan. Bu juda chiroyli. Voy, bu nima? Bu juda ham qiziq. Men o'ylaganimdan ham ancha shaffof ekan. Bu qayergadir yopishadimi? Bu muzlatgichga yopishmaydi, to'g'rimi? Yo'q bo'lmaydi. Bu safar men ularga aytdim. Bir martalik kinokameralarni joylashtirishni xohlayman. Bilasizmi, men 27 ni qanday yaxshi ko'raman. Shuning uchun men 27 ta bir martalik kinokameralarni taqdim etaman. Bu juda yoqimli. Keling, buni bu kamerada ochaman. Buni yoriqlashiga qarang. Qizlar, lekin eslab qoling. Bu bir martalik kamera. Shuning uchun rasm olganingizdan keyin yoki film olganingizdan keyin buni ishlata olmaysiz. Lekin baribir olib qolsangiz bo'ladi. Bu yerda men juda yaxshi ko'ryapman. Bu juda qiziqarli ekan. Men bundan biroz rasmga olaman va sizlarga ko'rsataman. Yuzimni ko'ra olyapsizlarmi? Men uni birinchi ko'rinish uchun Xoryo sahnasi uchun kiygan edim. Lekin men og'zimni ochganimda siz ularni ko'ra olmagan edingiz. Men juda xafa bo'lgan edim. Shuning uchun keyin biroz rasmga tushganman. Bu kimning qo'llari? Menimcha Jisoniki. Topdimmi? Azizlar, bu kimning qo'llarligini topa olasizlarmi? Menimcha bizning Blinklar topa oladi. Bu Yaponiyadagi konsertimizda. Cheyun och qorin bilan chiqish qila olmaydi. Sahnaga chiqishdan oldin u biron nima yeb olishi kerak. U bu nonni mazza qilib yeyayotgandi. Menga non bering. Bu quyosh chiqishini ko'rish uchun soat 5 da turgandim. Agar rostini aytsam, boshida men bunga rozi bo'lmagandim. Men xuddi ularga borishni istamayman deyishim kerak emasdi. Jisu hatto bizga kechirasiz qizlar, men uxlayman. Lekin Jenni esa ketdik, biz hammamiz shu yerdamiz. U meni ishontirdi, keyin esa biz bordik. Lekin quyosh chiqayotgan paytida juda ham chiroyli edi. Agar voz kechganimda buni o'tkazib yuborgan bo'lardim. Yo xudoyim, oxirgi bet. Azizlar, bu yaxshimikan? Menga juda ham yoqdi. Blinklar, olgan rasmlaringizni saqlab qo'ying. Mana bu kamera bilan. Omadli g'oliblarga ushbu kamera beriladi. Iltimos, rasmlarni #0327 viziya bilan yuklang. Yana bir narsa. Men obunachilarimga qanday murojaat qilsam bo'ladi? Izohlarda yozib qoldiring. Agar siz nimanidir ko'p maslahat qilmoqchi bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Okey. Menimcha biz bugun videoni tugatdik va men YouTube'dagi yangi Liliman. Iltimos like bosib obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yana nimalar bor edi?
Bu juda kulgili. Xayr, keyingi videoda ko'rishguncha. Xayr. Sizlarni yaxshi ko'raman, bilinglar. Xayr.